Variant bir terk veririz mi ki? Kılayımız. Olduğundan kaç verişedi variant ki? 3000? 3000 tepesi. 3000 tepesi de verişse, bu olaydı. Pultlar işleydi. Komentariyada Damas Van'dan kursu Umarxon degan akamız vardı. Qop ketmasinlar kurs bu Damas. 2012 yılda işlep çıkarılgan Damas Van. Yapıyajda ne veriladi? Kaç müddetki veriladi? 65 lirada. Bir ilgeçe veririz mi? Kaç verişedi olduğundan? 2000, 3000? Bol yapıyor ki. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Haftaning yakshanba kuni Namangan avtomashina bozoridan Damas qatorlariga keldik. Xo'p, boshlanishiga yil yangilaridan barcha rasxodlarni qilib qo'yilgandan ko'rsatib o'taman. 2021 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, ko'rsatib o'tamiz. Balon holatlari yangi holatda turibdi. Chaynkalpaylar o'rnatib qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, mana 12 li yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Xo'p, baka oynalarining qo'shimchalari o'rnatib qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, salon holatda. Eshigini polnistiy obshivka qilib qo'yilgan, kojnoy materiallar bilan o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Sidinamizga qimmat chixlardan kiydirilgan kojnoy materialli. Xo'p, juda ham chiroyli holatda. Oyoqdagida linoleum ko'priklari ko'ringlar. Oldu çöklerimiz holatda. Mana çıkıp tushgan joylar ham yangi holatda turibdi. Bar o'rnatilgan avtomobilga rulimizda kujni yozgi chuqurlar, torpedamiz holatlarini ko'ringlar, yangi holatda turibdi mana. Xo'p, avtomobil 6975 km yurgan ko'rishingiz mumkin. Eshik, stoyka hamda tom avshivkalar polnistda barchasi qilingan. Xo'p. Bu tomonda balon kuluch, mana ko'rishingiz mumkin, zapaska balonlari, nomerlari ham olib qo'yilgan. Xo'p, mana avtomobilimizni saloni ko'raverasizlar. Choklarning holatini ko'ringlar. Mana eshigi yopiladigan joylari, linoleum damkratlari hammasi yangi holatda, ko'priklar ham tashlab qo'yilgan. Xo'p, salonimizni, old salonni ko'rinishi mana bemalol ko'rib o'taverasizlar. Shunga qilinmagan orqa balon holatlari ham yangi holatda turibdi. Yumshoq shiroki balonlar, 12 lik temir balon o'rnatilgan. Xo'p, orqa stol faralari ham originalda turibdi. Pol holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Pol holatlari mana yangi holatda turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Salonimizdan ortidan umumiy ko'rinishi. Xo'p, gulshetirga nikellar to'qilgan, ko'rishingiz mumkin. Avtomobilimiz juda ham chiroyli holatda turibdi. Akaxon, buni pulini qancha so'rayapsiz? 87 ham bor. Kelishtirib beramiz. Variant barter yo'llari-chi? Damas'ga barter qilib beramiz. Variant yo'li bormi? Variant naqd bo'lsa yaxshi. Naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. 1-2 haftaga yetmay qolsa qo'yib beramiz, aka. Telefon nomerini aytib qo'ying. 98-li. 272. 772. 2273. 2273. Aka bozorini bersin, telefon qilishadi. 2020-yilda ishlab chiqarilgan oq rangli Damas avtomobilini ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolosa barcha rasxodlari qilingan, chexol polik ko'rsatib o'tamiz. Ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Xo'p, balon holatlarimiz yangi holatda turib, kalpaklar to'qilgan, 12 li balonda. Balonni almashtirib olasizlar. Xo'p, orqa salonni ko'rsatib qo'yamiz. Oyoqdagida linoleum ko'priklari, sidinamizga chexollar kiydirilgan. Xo'p, damkrati mana bu tomonda, orqa salon holatlari. Xo'p, eshik, stoyka hamda tom polnistiy obshivka qilingan. Xo'p, old salonni keyinroq ko'rsatib qo'yamiz. Hozir orqalarini ko'rsatib turamiz. Xo'p, temir balon o'rnatilgan avtomobilga hamda orqa tomondan umumiy ko'rinish mana gulshetirga nikellar to'qilgan. Xo'p, avtomobilimiz holati xudo xolasa ideal. Old salonni ko'rsatib qo'yamiz endi. Old saloni. Eshik obshivka qilingan kujnoy materiallar bilan linoleum ko'priklari. Oldu çöklerinin holatını ko'ringlar, çıkıp tushgan joylari hammasi yaxshi. Xo'p, sidinamizga chixlar kiydirilgan, emulyatorlari bor. Torpedamiz holatlari yangi. 35494 km yurgan avtomobilimiz. Xo'p. Mana endi bu tomon qulf ekan. Bu tomon balonlari yangi holatda turibdi. Kraskalar toza buna? Kapalakda var o tomonda. Shopir tomonda. Pulni qancha so'rayapsiz? 7800 ham bor, kelishtirib beramiz. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Muammo yo'q, notarisda berishadi. Notarisda berishadi. Ustasini olib kel, tekshirtirib bemalol. Bo'ldi. Berib ko'rsatib, yoqsa o'sha, yoqmasa o'sha. Xo'p, variant barter qilib beramizmi aka? Qilamiz. Oldindan qancha berishadi variantga? 3000. 3000 tepasida berishsa bo'ladi. Pultlar ishlaydi. Majigarmi, jigarmi?
Prostoy bo'ldi. Prostoy bo'ldi. Xo'p, barterichi? Barter, boshqa mashinaga. Terga ham kelishaveramiz. Yengil mashinaga? Bo'ldi. Xo'p, 1 yilgacha beramizmi variantga? 3000 berish oldindan. Yo'q, 1 yilgacha. 6 oygacha. 3 oy to'rogacha. Bo'ldi, gap yo'q. Telefon nomerini aytib qo'ying. 94-li. 508. 12. 20. Aka bozori bersan telefon qilishadi. Hurmatli obunachilar, avtomobilingiz ma'qul kelmasa telefon qilaverasizlar. 3000 yoki undan tepasida pulingiz bo'lsa, 3 oy to'rovga variantga beradilar. Kommentariyada Damas Van'dan ko'rsing Umarxon degan akamiz bordi. Qop ketmasinlar, ko'rsib o'tamiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas Van, 2021 kuzov bosilgan koreyski deyaptilar. Holatini yaxshilab ko'rsib o'tishga harakat qilaman. Agar videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta komment, bitta like bosib qo'yasiz. Balon holati yangi holatda turibdi. Yumshoq balon, soqollari ham o'lmagan hali. Salon holatlarini ko'rsib o'tamiz. Oynalari elektronika. Eshik afishka qilib qo'yilgan polnisti. Sidinamizga chiqqonlar kiydirib qo'yilgan, bar o'rnatilgan, oyoqdagida linoleum kubrilari o'z o'rnida turibdi. Oldi cho'klar holatini ko'ringlar, chiqib tushish joylari ham yangi holatda, hali qirilgan joylari yo'q. Rulimizga kujni yozgi chiqqonlar kiydirib qo'yilgan, torpedamiz holatlari yangi mana. Afshevkani ko'ringlar, chiroyli holatda. Aka bu Magicar yo Magicarmi? Pult. Magicar. Qancha urdi bu? Bir ko'rinchi aka. Biz yukxonasini ko'rsatib turamiz. Yukxonasini holatini ko'ringlar do'stlar. Yukxonasi linoleum qilib qo'yilgan polnisda mana pol qismi, yon, tom barchasi qilingan. Zapaska baloni ham 13li yumshoq shiroki balonlarda turibdi. Xo'p aka. Dokumentlarda muammo bo'lmayapti. Hammasi yaxshi holatda. Orqa balon holatlari ham yangi. Temir balon o'rnatilgan. Propanga ham yuradi. Propani ham bormi aka? Narigi yondan. Narigi tomondami? Aka bu zannimos motor hammasi zo'ra. Gulshitirga nikellar to'qilibdi. Bu tomon balonlar, mana bu tomonda ekan propan. Aka buni pulni qancha so'rayapsiz? 800 ming bo'ldi, gap yo'q, ajdaniy beriladi. Qancha muddatga beriladi? Gaplashiladi. 1 yilgacha beramizmi? Qancha berishadi oldindan? 2000, 3000. Bo'ldi, gap yo'q aka. Telefon nomerini aytib qo'ying. 91-li. 367. 08-57. Aka bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar, xudo xolosa yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Damas Van. Akalar ko'ringlarchi, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobili. Ko'rsib o'tamiz, mana shu yerda petnos bor deyaptilar, mo'rdasida qolgan barcha joy toza deyaptilar. Balon holatlarini ko'ringlar, yangi holatda turibdi, 12 li balonda almashtirib olasizlar. Salon holatini ko'rsib o'tamiz, salon holati. Chixollar qilinmagan hali, salafan holatda turibdi. Oyoqdagi kubrilar tashlab qo'yilgan, linoleum qilinmagan. Oldi cho'klarini holatini ko'ringlar, chiqib tushish joylari o'zingizlar ko'rib bahosini beraverasizlar. Avtomobilimiz 114537 km yurgan, ko'rib turibsizlar. Torpedamiz holatlari yangi, emulyatorlari bor, magnitofonlari hammasi yaxshi, xudo xolasa. Afshevka qilinmagan hali, stoykalari holatda hammasi yaxshi holatda. Endi orqa salon holatlarini ko'rsib o'tamiz. Oyoqdagida kubrilari mana linoleum qilinmagan, bu tomonda berkasi. Orqa sidinalarni yig'ishtirib qo'yilgan. Mana ko'rishingiz mumkin old salonning ko'rinishi. Hali stokalar qirilgan joylari ko'rinmayapti menga. Bu tomondagi choklarni ko'ringlar. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Xolasa, endi temir balon o'rnatilgan avtomobilga. Oshnamizni oldi tomondan umumiy ko'rinishi. O'ng tomon chiqib tushish joylarini ham ko'rsatgan degan akalarimiz bordi, ko'rsatib qo'yamiz. Mana o'ng tomon chiqib tushish joylari, xudo xolasa, hammasi yaxshi holatda. Endi bu tomoni ko'rib o'zingizlar bahosini beraverasizlar. Choklar holatda, xudo xolasa, hammasi yaxshi holatda. Endi orqa tomondan ko'rsatib qo'yamiz avtomobilni pol holatlarga. Qulf ekan u. Pollari yaxshi. Bo'ldi, gap yo'q. Orqa sidinalar qo'yilmagan. Bu mashina Buxoroniki, Afarmileniyasi shu yerda bo'ladi dedingiz, ha? Mana pollari yangi holatda turibdi, ideal. Yana o'zingizlar ko'rib bahosini beraverasizlar. Mana bu choklarni
Kuriler, yan tomonchoqlari. O mana bu tomon holatlari. Ko'raverasizlar. Buni pulni qancha so'rayapsiz? 6,5 ming kam bor. 6,5 ming kam bor kelishtirib beramiz. Qancha atrofda kelishib qolamiz? 6,000 atrofida. 6,000 atrofida jicha pastga tushishimiz mumkinmi? 55. Ozgina tushamiz, ha? Bo'ldi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 97. 97. 254. 29-25. 29-25. Zadni mo'sta ovozlar yo'qmi? Korobka yaxshi. Motordachi. Motor 1 gram aftol yemaydi. 1 gram aftol yemaydi. Aka bozorim bersin, telefon qurishadi. Hurmatli obunachilar, 2015 ko'ringlar. Rasxod yo'q deyaptilar. Bitta mana shu yerda pitnos bor, qolgan joyi toza deyaptilar. Azizlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas avtomobilini ko'ringlar. Kraskasini toza deyaptilar, bez rasxod. Zadniy mos korobkalari 2020 Damasga javob qiladi deyaptilar. Bir ko'raylikchi, balon holatlarimiz yangi holatda turibdi. Kalpaklar toq bo'lgan 13li balonlarda. Xo'p, eshik ochib, yopish ruchkalarga nikellardan toq bo'lgan yopishtirib ko'rishingiz mumkin. Radio aytib yotibdi, o'chirib qo'yamiz buni. Xo'p. Xo'p. Endi sidinalarimiz holatini ko'ringlar, chexollardan kiydirib qo'yilgan, oyoqdagida linoleum kubriklari. Xo'p, eshik yopiladigan joylarni ko'chirma materiallardan berkitib, chiroyli holatga keltirib qo'yilgan. Avtomobilimiz 217183 km yurgan, rulimizda yozgi kujni chexollar. Torpedamiz holatlarini ko'ringlar, chiroyli holatda turibdi. Bar o'rnatilgan avtomobilga. Xo'p, orqa salon holatlarimiz chiroyli holatda turibdi. Oldi eshigida shunkasi bor ekan. Ana endi orqa salonni ko'rsatib qo'yamiz. Mana o'rta saloni. Oyoqdagida kubriklari linoleum hammasi o'z o'rnida turibdi, chexollar kiydirilgan. Xo'p, oldi salonimizni ko'rinishi pioner kolonkalardan tepaga ko'chirib chiroyli montaj qilingan. Abshivka qilingan tomini orqa sidinalarini yig'ishtirib qo'yilgan. Xo'p, mana bu tomonda berkalari bor, ko'rishingiz mumkin, yana o'zingiz bahosini beraverasizlar. Choklari, mana bu tomon choklari, chiqib tushish joylari xudo xolasa hammasi yaxshi holatda. Xo'p, orqa balon holatlari ham yangi holatda. Temir balon o'rnatilgan. Xo'p, gursetirgan ekinlar toq bo'lgan ko'rishingiz mumkin. Endi pol holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Pol holatlari shumka qilingan. Xo'p, choklarni ko'ramiz. Ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar avtomobilga. Mana bu tomonlari. Xo'p. 13li yumshoq shiroki balonlarda. Mana mashinamiz old tomondan umumiy ko'rinishi, generalni afarmeleni beriladi. Akaxon, buni puli qancha? 6300 kam bor. 6300 kam bor kelishtirib beramiz. Variant barter qilib beramizmi? Yo'q, bu variant barter yo'q. Faqat naqdga. Generalni aformat hammasi bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Zannim o'z korobkalar zo'r, ha? Tiniq. Bu qancha atrofda kelishib qolamiz? Kelishamiz-da endi ag'ini qo'yaver. O'zingiz kelisha olasizlarmi? Biz kelisha olamiz. Bo'ldi, gapiyor. Telefon nomerini aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 491. 491. 5111. 5111. Brek haftaga yetmay qolsa qo'yib beraylik. Bo'ladi-da? Xo'p. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa telefon qilaverasizlar. Ya, chexollarni ko'rsatdim, zo'rdan qo'yganman deb maqtanavermang, ey. Bo'ldi, gapiyor. Telefon qilaverasizlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Hurmatli obunachilar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas avtomobilini ko'rsatib o'taman. Xo'p, salonni vabshe chiroyli holatga keltirib qo'yishgan, kujini, ya? Xo'p, balon holatlarini ko'ringlar, chiroyli holatda turibdi, yumshoq balonlar 12lik. Xo'p, kalpaklar toqib bo'lgan. Yomg'irda himoyalar kiydirib qo'yilgan ko'rishingiz mumkin. Kraskasi qanaqa buni? Toza, petnosi ham yo'q. Ozgina bir yerda bitta shaporodek petno bor. Qayerda? Nariga pasajni eshik pastida. Nariga eshigini pastida? Bo'ldi. Salon holatda sidinamizga chexollar kiydirib qo'yilgan ko'rishingiz mumkin. Oyoqdagida kubriklari bor. Oldi choklari holatini ko'ringlar, chiqib tushish joylari hali tiniq. Rulimizga yozgi kujni chexollar kiydirib qo'yilgan, bar o'rnatilgan. Xo'p. Torpedamiz ustida chexollari bor, torpedamiz holatlari hali yangi, qirilgan joylari ham yo'q ekan. Bu mejigarmi yo ichigarmi? Mejigar. Bo'ldi. Avtomobilimiz 196361 km yurgan Lenovo video registrator. Oldi orqa bu, ha? Oldi orqa ishlaydi. Xo'p. Endi orqa salonni ko'rsatib qo'yamiz. Magnetofon.
Toza. Toza Pioner magnetofonlarda turibdi. Xo'p, endi bu shunki qilingan meshigi? Shunki. Polnis shunki, taglari ham. Polidan tashqari. Polidan tashqari polnisda. Xo'p, ichki salon holatlari ko'priklar bor, sidinamizda chexollar, mana ko'rishingiz mumkin, kino o'tkalonkalari tepaga montaj qilingan. Arshivkalar holati ham bir boshqacha ko'rishingiz mumkin. Mana bu tomonda birkasi. O'zingizlar ko'rib bemalol bahosini beraverasizlar. Mana choklar holati chiroyli holatda. Xo'p. Shunka, shunka. Orqa balon holatlari ham yangi, zapaska baloni. Aka, buni gazi qani ekan? Berzin deyilgan salondan chiqqanda shag'ida. Toza berzin. Gaz o'rnamagan hali. Gaz o'rnamagan. Ey, gap yo'q. Pol holatlari, cho'tki holati, yana o'zingizlar ko'rib bahosini beraverasizlar. Mana choklari. Xo'p, bemalol ko'rib bahosini beraveramiz. Orqa sidinalari ishlamaganda. Orqa sidinalari ishlanmagan. Pulni qancha so'rayapsiz? Pulni 6000 so'rayapti, kelishamiz. 6000 kelishtirib beramiz, a? Xo'p, variant barter qilib beramizmi? Yo'q, naqd. Qilib beraylik, aka. 1-2 oyga. Bir oygacha qo'yib berishim mumkin. Bir oygacha. 1000 dollar yetmay qolsa qo'yib beramiz, a? Bir oygacha. Xo'p. Telefon nomeri aytib qo'ying unda. 94 170 37 38 37. Ha, 38 07. Aka, bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar, xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Xudo xolisa rasod qilmaysiz. Bitta gaz balon o'rnatsangiz bo'ldi.